Hammaga salom, do'stlar. Do'stlar, bugun sizlar bilan biza Roblox o'yinida mana shu mashinani tuzatib ketishga harakat qilamiz, do'stlar. Biza necha metr edi? 50 metrga yurishimiz kerak. Shunday shekilli, bilmadim yana. Ha, shunday. Bu kartani sizlarga ham tavsiya qilaman, chunki bu karta zo'r karta ekan. O'zim ham bir marta o'ynamoqchi o'ynadim va sizlarga taqdim etmoqchi bo'ldim va mana ko'rib turganlaringizdek taqdim etdim. Do'stlar, bu o'yinni o'ynab mazza qilib dam oldim. Sizlarga ham tavsiya qilaman. Do'stlar, sizlarga bitta narsani aytmoqchiman, bizga yomon xabar bor. Bizani shuncha odam ko'rmayapti. Ko'ryapti-yu va obuna bo'lmayapti. 1,5 mingta, 2 mingta odam ko'ryapti, ko'rib o'tiribdi, ko'rib o'tiradi. Ko'rib o'tiradi. Lekin biron marta ko'rmaydi. Like bosinglar, obuna bo'linglar. Nima like? Kerak bo'lsa sizlar uchun inglizchaga ham aytib bera bilaman. Ishoninglar, ishonmaysizlar, mana qara. Like and subscribe bo'linglar, iltimos. Like and subscribe. Iltimos. Endi undan keyin sizlarga ana like and subscribe so'rayman. Sizlar obuna bo'lmayapsizlar, men sizlar nima o'shanga video kam kam chiqyapti. Har kun chiqaversa, har kun chiqishni xohlasalaringiz, har kun chiqishini xohlasalaringiz like va obunani bo'lib qo'yinglar. Bundan keyin shu inglizcha gapiraman. Like and subscribe bo'linglar, iltimos sizlardan. Endi shuncha odam bo'ladi, bo'ladi, mana qotibdi, kerak bo'lsa qotaman deyapti-da. Do'stlar, bo'linglar endi. Nima qo'ymayapti? Yo'qmi? Yo'q, shu qo'l. Obuna bo'linglar, do'stlar, iltimos. Nima edi? Quyilishi qiyin bo'lyaptimi bechora? Shuni like, obuna bo'lib qo'yish shunchalik qiyinmi, do'stlar? Mana bo'ldi. 9 litr qo'y. Keyin mayli, bo'lar. Buni och. Buni ochaylik-da. Hoppa. Uni ana. Bu chesing ko'rasizlarmi, do'stlar? Ko'rmayapsizlar. Ana. Ko'rasizlarmi? Keyin gapiraveryapti. La, subscribe bo'linglar, iltimos deb. Mashina kerak bilan. Bo'ldi shekilli. Xo'sh, gapirmayotganim sababi esimdan chiqdi. Shuncha ishlar mana ikkita nima, bizga uncha kerak emas. Mana oldin bor ekan. Ochamiz. Sizlarga ham tavsiya qilaman bu o'yinni o'ynab mazza qilib dam olishlaringizga. Yuzim yetadi. Qani start English. Bu ona zavodda bo'lganini qaranglar. To'xta, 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 stop, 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 stop. Начинaylik bitta. Tush. Bu yoqda ham mashina bor ekan. Mashina ko'raylikchi otini. Qanaqa mashina ekan bu? Oho, bu avtobusmi, bu nima bu? Orqalari yo'q ekan. Xo'sh. Do'stlar, bu video 4 minut bo'libdi. Buni keyingi qismi ham bor. Hozir buni taxladik. Hozir sizlar bilan yurib maza qilib boramiz, aylanamiz. Kirdik. Bosamiz. Dushman tushir. To'xta, eshik yo'q. Ana. Ana endi bu. Starting bosaylik. Bosal. Bu nima? Kecha. Bossamiz. Do'stlar, ana shunday bo'la, bu yerda zombilar bo'lishi kerak, adashmasam. Oho, mana bu nima bo'ldi? I chalib qolma. Do'stlar, bu karta ikkinchi qismi ham bo'ladi. Bu birinchi qismi. Sizlar like and obunani bosib qo'ysalar kerak bo'lsa, ana. Ana shuncha kiraymi yo kirmaymi? Nima o'qib to'kilyapti? Bu? O'zi nima bo'ldi? Yiqildimi u narsa? To'xta, to'xta. Стоп, стоп, стоп. Shunaqa tez yur, jimillanib. Tushamiz. Ey, tushay. Bundoq, bundoq. Eshikni ochaylik. Ey, nima? Chiq. Ё-моё, boraylik. Nima, bu nima? Yo qotibdi, yo qotibdi ekan. E, bunchaga qachon kam qoldi? Oho, nima bu? Oho, shunga. Tur. Ketdi, tur. Qarang, nima bor ekan. Yuguramiz, yuguramiz, yuguramiz. Ana uyga kiraman deb va'da beradimmi? Kiraman. Ha, yonib qolibdi. Benzin menga cheksiz. Orqaga benzin bor, turibdi hali benzin bor. Bitta zombi bormi bu? Zombi bor ekan. Qochamiz? Qoch. Yo'q, turibdi ko'ryapsan. Ko'rmaysan. Xo'sh, do'stlar, kartani shundan iborat bo'ladi. Do'stlar, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Yopal. Yo'q, ana bu. Sh eshigimizda nima deb bo'ldi? Xo'sh, endi kiramiz, nima qilamiz? O'tiramiz, mana bosamiz, bos. Start. Eshik ochiq bo'lsa ochiqda. Qarang, do'stlar, o'zim itib uraymi yo urmaymi? Do'stlar, shuncha yo'lga kelib qoldim endi. Shunga yarasha endi do'stlar like, keyin obuna bosib qo'yinglar. Ho, cheksiz. Juda chiqmayapti. Chiqolmasa chiqamiz, chiqamiz. O'zim it uraymi do'stlar katta tezlik bilan. Qaranglar. Hammaga xayr do'stlar, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Ana, yana portladi va sog' bo'linglar, omon bo'linglar.